Omonomon dasturi davom etadi. Studiyamizga ilk mehmon tashrif buyurdilar. Ular bilan birgalikda hozir suhbatni amalga oshiramiz. Bodybuilding fitness sport turi bo'yicha jahon chempioni, O'rta Osiyoda 2 marotaba g'oliblikni qo'lga kiritganlar, O'zbekiston chempionatida esa 7 yoki 8 marotaba g'oliblik bilan taqdirlangan inson sportchi Guljahon Turdiqulov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Hozir sizni bekorga studiyamizga taklif etmaganmiz, chunki sizni qaysidir ma'noda kerakli bo'lgan tavsiyalaringiz, maslahatlaringiz kerak. Bu suhbat davomida ularni hammasini nafaqat biz, balki bizni tomosha qilayotgan ayniqsa ayollar ham bilib borishadigan umiddamiz. Karantin 2020-yil boshidan beri deyarli sport zallari yopiq, bir qancha katta musobaqalar ham bekor qilindi. O'zi bu yilgi rejalar qanaqa edi? Bu yilgi rejalarim juda ham katta edi, chunki men уже etib o'tganingizda chempionat Aziyani i Srednya Aziya и jahon chempionatlarini уже yutib olganimdan keyin men Amerikadagi bizani eng katta musobaqamiz bo'lgan Arnold Classic'ga ketishimiz kerak edi. Men bu chempionatga 1 yildan oshib tayyorlandim. Va yanvar oyida biz уже vizaga topshirgan edik Amerikaga. Карантин тфайли бизге виза беришмади. Яхши ҳам бормаган эканмиз. Виза берган одамлар Америкада қолиб кетишди. Балки бир жиҳатдан яхшидир Америкада қолиб кетиш, бир хил орзу қилишади. Ман билмайман, кўпчиликда биламан, кўпчилик орзу қилади. Спортсменлар, айниқса бизнинг спортдаги спортсменлар, чунки айтишади, что Америкада кўп нарсалар, ана озиқ-овқатлар, там спортсменларга бўлган қулайликлар кўп дейишади. Да, у ерда яшагиси келади. Энди Америкада, лекин ман билмайман. Men ona yurtimni yaxshi ko'raman. Menga bu juda ham hamma narsa yoqadi. Hamma narsa. Yo'q, endi patriotlik emas. Nima desam bo'ladi? Ani yaxshi joydan hech kim ketmaydi, men uchun yaxshi. Men mazza qilib yashayman, yaqinlarim bor, hammasidan ham anaqasi. И o'zimni yurtimni, o'zim tug'ilib o'sgan joyimda, hamma meni taniydigan joyda menga yashash qulayroq. Men mazza qilib yashayman O'zbekistonda. Mana 6 oydan beri hozir tanaffus bo'layotgan bo'lsa, bu qomatni, bu qilingan mehnatlarni baribir asrab turish kerak, to'g'rimi? Qanaqa saqlayapsiz hozir? U sharoitida sport bilan shug'ullanaman i o'zim Instagram sahifalarimda va Facebook sahifalarimda ham onlayn efirlar qilib, ayollarimizga, opa-singillarimizga bесплатно onlayn efirlar qilib, ularni ham shug'ullanishga majbur qilaman. Shu mana bugungi kunda, masalan, o'zbek ayollari orasida qiziqish ancha uyg'ongan. Siz masalan buni ko'proq bilasiz, chunki siz shu bilan shug'ullanasiz. Nima deb o'ylaysiz? Qay darajada ayollarimizga o'ziga bo'lgan, masalan, shu qomatiga, tashqi ko'rinishiga bo'lgan qiziqishi ortayapti? Juda ham ko'p. Hozir mana yoshlarni imindan olib qaraydigan bo'lsak, 20 yoshdan 18 yoshdan shu 26-30 yoshgacha bo'lgan ayniqsa qizlarimiz va o'g'il bolalarimiz bizani sportimizga juda ham qiziqishi bir 90% odam уже sport bilan shug'ullanadi. Bu meni faqat xursand qiladi. To'g'risi, chunki ko'cha-kuyda bekor yurgandan ko'ra yoki ani PlayStation'larda o'tirgandan ko'ra men uchun undan ko'ra zalga borib, birinchi o'rinda go'zallik demayman. Birinchi o'rinda sog'liq. Sog'liq. Chunki mana men sportsmen bo'lganim uchun, men постоянно aktivni yashaganim uchun, sport bilan shug'ullanganim uchun men oxirgi marta qachon kasal bo'lganim ham eslamayman. Demak, ko'rdingizmi, haqiqatan ham mana sport bilan shug'ullanadigan, professional darajada shug'ullanadigan odam aytyaptilar, sport bilan shug'ullanish haqiqatan ham kasalliklarni yo'q qiladi. Koronavirus ham bo'lmadingiz, a? Yo'q. Ha, afsuski, shamollashimni umuman eslamayman. Men seriozni aytaman, qachon oxirgi marta shamollaganimni eslamayman. Qoyilmanglar. Shunchalik chempionatlarimizga tayyorlangan paytimizda organizm juda ham sust bo'ladi, chunki bizning o'zimizga yarasha питанияларимиз бор, и сушка деймиз биз, сушка деймиз. Шунда тананы куртиш. Оша пайтда биз жуда ҳам слабый боламиз. Даже шу пайтларда ҳам ана Монголияларга борганимизда -10, -20 дараҷа сувуқда ҳам мен ўйлодим ўшанда шамоллайман деб, шу 2 йил олдинги нарса, ўшанда ҳам шамоллаган. Шамоллагиз келиб турадими баъзи пайтларда? Бўлади. Сағилиб турасизми? Битта укол қилинглар. Қарасиз, атрофингизда ҳамма йўталган, аксирганда сиз сағ юрибсиз-да? Alam qayin menga har doim so'rashadi, sen odammisan, robotmisan, hech kasal bo'lganingni ko'rmaysiz. Bu juda yaxshi. Menga o'xshab harakat qilinglar, sizlar ham kasal bo'lmaysizlar. Bu katta mehnat talab qiladi, shu kasal bo'lmaslik ham. Necha yoshingizdan beri shug'ullanasiz? Sport bilan o'zim yoshligimdan beri shug'ullanaman. Ko'p sportlar bilan shug'ullanib ko'rganman. O'zim yo'lim topgunimgacha akam bilan kickboxinglarga ham borganman.
волейбол, баскетбол, я даже чемпионат легем чекаман и теннисский катнешкеман. Ахры барып, более киген бу спортке кирешим фигуру учим булган. Башланиши, чунки жудаям озган кыз булган мен, бойим баланд, бирок 77. И озган моделдеги кыз булган мен, и менге бу якмас, бу менге комплекс берарди. Шу нарсадан, ану, шимле кисам ярашмаган, там куйниле кисам ана спичкага. Bu holatni o'zgartirish kerak deb qaror qilganman. Albatta, o'shandan boshladim. Bunga endi 10 yildan oshdi. Lekin u paytda men sport bilan professionalni shug'ullanmaganman. Просто o'zim uchun qomatim chiroyli qilish uchun shug'ullanish boshladim. Keyin orada 1-2 yil tashlab qo'ydim. O'qish, ish, endi bilasiz, nima deydi? Hammani har xil sharoiti bo'ladi. Shunaqa sharoitlarga tushib, sportni tashlab qo'ydim. Keyin shu bilan mana 6 yil oldim boshladim i boshlagan paytimda mana birinchi trenerim Alyona Nuroyeva aytib qoldilarki, "Sani danilaring zo'r, mana ko'rinishing, bo'ying bor, chiroying bor, qomating ham yaxshi." U bizani anaqamizda bodybuilding fitnessda atlet bo'lib, usib aytqiladigan sportsmenka ayol. O'sha yerda anaqaga model bo'lib chiqishni xohlamaysanmi? Sani bilishing model dedi. Yo'q, dedim, sizlar qayoqda, sizlar-ku, men qayoqda, men qachon men bo'laman desam, "Если ты захочешь, ты будешь", dedilar. Dedilar. Ну, посмотрим, и so'radim o'sha paytda, qachon eng yaqin bo'ladigan soревнования desam, 1,5 oydan keyin dedi. Почти 2 oy emas, 1,5 oydan keyin dedi. Esimda bor o'sha chiqsa, 9-sentyabrda men shu gapni eshitdim. 16-noyabr kuni chempionat bo'lishi kerak. Erishdingizmi o'sha natijaga? Bir yarım ay ichida 10 kilo vest tashab i figuram именно sportiv endi polnosit professionalni bo'ldi deb aytmayman chunki birinchi martasi edi. Qo'ldan kelgancha sportivni qilib, fitness modelli figurasiga o'xshatib, podkachat qilib, podsushit qilib, birinchi marta chiqqanim o'zda katta soreнованиеga chiqqan edim, O'zbekiston kubogi edi. Toshkent emas. O'shanda ikkinchi o'rin olganman. Birinchi martasi edi. O'zingizda boshlang'ich baza bo'lgani yordam bergan bo'lsa. Albatta. I hammasini ham ani nima bo'ladi? Men bu narsani qilsam, shunaqa insonmanki, xarakterim shunaqa. Qildimmi, значит, uni oxirigacha qilishim kerak. Либо qilishim kerak, либо ani yarim yo'lda там ani qoldirib ketib, bir nimalar qilib qilmayman. Men bu narsani qilsam, oxirigacha yetkazib yutishim kerak, yutishim kerak. Masalan, baribirga ham O'zbekiston, mana O'zbekistonda yashaysiz, O'zbek mentalitetida shunda katta bo'lgansiz, to'g'rimi? Bizda bor bu narsa, otalarimiz, akalarimiz bir tarafdan qarshilik qilishadi, professional sport bilan shug'ullansa ayollar, masalan. Shunaqa holat sizda ham bo'lganmi? Va bo'lgan bo'lsa, qanaqa qilib chiqib ketgansiz shunday holatlardan, qanday qilib? Характером твали. Майнда, оля, да, я кичкин фарзантман, шанчун, иркускеман, торснецам, кичкин алинамбр, иткин мухалдарьяман, кайсар болеп, йокман, калама, махалама, борама, борама, кема, кема, ну максам калама, карач. Я кичкин абугана, мучу, кичкин магана, куни морч, мох, чубу магана, башак магана, иркелигим котаршка. И у спортки крупки ганам даям, я не бита дона, кем бор, я не взял, потому что бичойле. Hammamiz anaqa qilamiz i akam boshda aytmadim, qo'rqdim. Просто o'zim qatnashib yurdim, просто fitnessga borib yuribdi, o'ziga qomatini chiroyli qilmoqchi deb o'yladi, indamadim. И чемпионат уже бір күн қалды. Нема қылышым білмеймін. Енді бабыр етмесе мен білішеді. Албатта. Ойымға айтамын де, секен келіп, адам білен, әкемге қанақы етін чемпионат кетіп қалғанымды десем. Анамға өзі бір хафта 10 күн қалғанда еткенмін, что чемпионат шығышын білардылар, қанақы киімді шығышын білмесейді. Енді просто чемпионат деп ойлағанда болды. А кеген маған костюмларым тіктіріп, баша қылып, мақтанғанда келген маған, енді бірінші мәрте шығышым ғой. Қарай, мынақа мынақа десем, бір хафта қалған чемпионатқа. Ойымнан қарап тұр, чумадым, сен машина киіп шығасың деп. Dedilar, endi bu nima bu dedim, yengil atletika ham shunaqa kiyinishadi-ku desam, san o'zbek qilsan dedim, nima qilayman dedim, shuncha tayyorgarlik ko'rdim desam, bir amallaymiz dedilar. Adam bilan akamga zo'rg'a tushuntirdik. Lekin chempionatim kuni yutib qaytib keldim uyga. Чемпионат hech kim bormadim. Chunki orqilishdi. Tan olaman. O'sha paytda orqilishdi. Chunki bu narsani uyimizdagilar hali to'g'ri tushunishmayotdi. Bir tomondan yaxshiyam. Yo'q, endi yo'q. U, конечно, men baribir xohlagan bo'lardim. Mani yaqinlarim, ota-onam mani qo'llab-quvvatlashligini. Chunki ana birinchi marta kirib kelayotgan joyim i juda ham ko'pchilik odam sportchilar ham ko'p edi, i tomoshabinlar ham ko'p edi. Juda ham xohladim, menga yetishmadi ularning yo'liga. Ну,
Nima desa bo'ladi? Kuchli qiz ekanman. Yutdim. Bir amallab yutdim, keldim. И uyga kelib maqtavonman, mana medal oldim, 2-o'rinni oldim birinchi martada desam, akam bunoqa qaradilar deng. Boshim g'uraman bunoqa yalang'och kiyinib medal olib chiqqan. Bor yo'qol ko'zimga. Bor yo'qol ko'zimga ko'rinmadi dedilar deng. Xafa bo'lib ishlarimni yopib yig'lab yotganman. Men yutib kelsam, sizlar meni yo'qoldi deng. Shuncha. Keyin sekin-sekin o'rganishdi mana shu narsaga. Keyin menga zapret qo'yishdi. Bo'lmadi. Ichki taqiq, oilaviy taqiq. Oilaviy taqiq, uydan chiqarishmoqchi ham bo'lishdi. Chiqarmaslikni ham anaqa qilish, telefonimni men olib qo'yaman deyishdi. Hamma narsa ko'rdi, zalga borish ham to'xtatishdi. Keyin oxiri yig'lab, siqtab, boshqa qilib, "Men nima qilaman, yomon ish qilmayman, faqat vistupat qilaman. Bizga kerak emas, bizning oilada sportsmenlar yo'q, kerak emas." Shuncha erkinligingga ko'ndik, yetadi endi. Ko'p-ko'tta qiz bo'lib qoldi, ertaga ergita ishing kerak. Yo'q, bu endi o'zbekchilik chunki. O'zbekchilik. У yoqdan gap bo'ldi, bu yoqdan gap bo'ldi. Oxiri shu qasarligimni qilib, yana vistupat qilishni boshladim. Yana shu buni o'shani oxiri yo'q deb o'ylashdi, tushunishdi shu narsani. Уже katta sahnalarda yutishni boshlaganimdan keyin ular уже to'g'ri tushunishni boshlashdi bu narsani, shu men buni ko'ngil qushligan emas, boshqa emas. Rostdan shu narsaga mehnat qilganman, shuncha harakat qilganman, ovqatlanishim ko'rib ona meni o'shardilar. Ozg'inligini ko'rsam, men ani och qolib ketgan bolaga o'xshaysam, men buni yedirdilar-da, yo'q, men sushkadan. Hozirman. Hozir sushkadaman deb yemardim. Oy metallar, seni ko'rsam, mana rahmim kelib ketyapti, bu narsa yegan kasal bo'lib qolasan. Qara hamma joy suyagin chiqib yotibdi. Boshlachi ota-onalarni mana shu holatni, mana shu kiyimlarni, maxsus kiyimlarni qabul qilishlari qiyin bo'lgan. O'zingizni mana shu boshidagi o'zingizni ko'ndirishingiz yoki o'zingizni qabul qilishingiz qanaqa bo'lgan? Men ko'ndirishimga ham anaqa hojat bo'lmagan, qabul qilishim ham hojat, men normal qabul qilganman. Men просто bu narsani уже ichiga kirib olganimda, tayyorlanishni boshlagan paytimda men hammani ko'rganman. I hamma sportsmenlar menga ko'rsatishgan, kimlar bilan vistupat qilishim kerakligini, qanaqa chempionkalar borligini, shu ularni figurasi menikidan yaxshiligini, boshqasini qatlarimga ishlashim kerakligini, qanaqa kamchiliklarim borligini ko'rsatayotgan paytda уже biz sahnalarga qanaqa chiqish, biz даже chiqishlarimizga cho'nam, bizda o'zimizni maxsus yurishlarimiz bor, o'zimizni maxsus ko'rsatadigan anaqalarimiz bor. O'shalarni o'rganishim uchun ham men baribir bizni kiyimimizda, kostyumimizda biz boshqa qizlar bilan birga anaqa qilardik zalda, treniruvkadan tashqari именно yurish turishimizni i anaqa chiqishimizni o'rganardik. O'shaning uchun men уже o'tdi ko'rib-ko'rib, уже ko'zim o'rganib ketdi-da. A bu narsa albattaki mana o'zbek oilamga. Xo'p, mana shu boshida oyingiz aytganlardek ertaga turmushga chiqadigan qizlar shu taraflarni o'ylashing kerak. O'sha taraflar nima bo'ldi keyin? Ha, shaxsiy hayotingizga umuman qanday ta'sir qildi? Hozir oila qurganmisiz? Yo'q, oila qurmaganmisiz? Umuman, balki yaxshiroq ta'sir qilgandir, chunki har holda shunday qomat ko'p o'zgartirdi. Hatto ayol kishini ham o'ziga jalb qiladi, to'g'risini ayol sifatida aytyapman. Patlanamiz. Albatta, balki qandaydir o'zgarish, balki salbiy tarafga o'zgarish bo'lgandir. Yo'q, meni naoborot sport hayotimni juda ham 100% desam ham bo'ladi, yaxshi tarafga o'zgartirdi. Oldingi erkak qizdan mas'uliyatli qizga, oldin men juda ham erkak xarxasha qiladigan, injiq anu, nima bo'ladi? Anu qimmat bor-ku mana, qimmat qol. Xuddi shunaqa. Zumrad qimmatdagi qimmat edim. O'shandan hozir zumradga aylandim. Sportimni anaqasidan, уже mana chempionatlarga chiqishni boshlagandan keyin уже hamma joyda erkinligimni qila olmaysiz. Boshqa yurtlarga borgan paytimizda menda shunaqa ответственность bo'ladiki, shu men yurtimni shonini olib yuraman. O'shani hisobidan ham shuni har xil chempionatlarga chiqib, mana boshqa yurtlarni ko'rib, har xil odamlarni ko'rib, ana mirvozreniye deydi-ku, уже dunyo qarashlarim o'zgarib и характерим ham o'zgarib ketdi. Juda yaxshi. Men sportga kirganimdan har doim bu narsadan o'zimga o'zim rahmatam deganman. Ey, meni eng katta afsuslanadigan narsam voqliroq boshlanmagan. Agar shu sportimni 5 yil oldin emas, shu 10 yil oldin o'sha именно fitnessga qatnashayotgan paytimda boshlaganimda hozirgi kunga kelganda men bundan ham yaxshiroq, bundan ham ko'proq yutuqlarga erishgan bo'lardim. Shunga qaramay juda ham katta natijalarga erishibsiz. Bu juda ham yaxshi.
Ну, не это болит. Мам была на халикотте на чьи-то сопламию. Мам, кетчин кири буген джоам ги виза ламадам. И мам хазир ги кундеги. Эйн котта арзуем, шо Арнольд Классик, яни Арнольд Шварценеггер узе, мам ге кубок кетов шуршен арзу халима. Буни лач ба? Я блеш бери? Кошнлар. А ю Арнольд Шварценеггер на инстаграм бе оспрам. Аз бізден тамаша қилияптилар, мен шахсан мухлисим Арнольд. Арнольд, барака топ көр, балам. Кубок беріп алайын. Бұлиге кубок керек. Илтимос, шуни лазыр қилсаңыз. Мендан билан маслахатлашасызмы? Ёки ану Сталлоне Сталлоне билан, Джексон билан, хулас бір иложини қилинг. Ўзингизлар билан олайсизлар, беріп алайын кубокни. Бўлди, берилар менга. Шахсий ҳаёт ҳақида гапирмадингиз? Шахсий ҳаётимни ҳали ҳеч ким йўқ, ўзгариш. Мен ҳали ҳам битта ўзимман. Мен тўғрисини айтсам Енді бұл нәрсені уже очучасы гәпліш өткенімізден кеген, албатты ма ойлашым бойчы, әнші үнші өзбек егеті юрек үтіп дейдім. Бұны қыз спорт бұлан шоғынан деген қызге үйләніші сәл қиыр оғамды бойлыма. Чүнкі ма олан торчыныма. Мәселі, оланы орнеге, мәселі, оланы апа сингілерін орнеге, ма өзімі қойып көрші мүмкін. Әкемге. Қайны сингіл, кене екесі. Мәне қоқылымаген болардым, бәлкім. Әгер бір ео тарафтан қарагенді. Екінші тарафтан қарагенді. Мен өзім ішіліп күл топама. Ата-анамге керіп... Масалам, мені күлім кейім, ешешім мүмкін. Я бұны қварянты тұр кемейді. Бұны қварянты тұр кемейді. Өзім принцип. Өзім ішіліп күл топама. Ишқанақын ата-ору ішқымейма. Спорт бұлан шоғылынама. И нөмәтсе болады. Көпчілі апа сингеларымызге пастан ярдан беремен. И... Хамма тарф, ман билмайма, охот қилишани билама, хамма нарсани билама, мандаки идеал қизи ўзи йўқ ўзи. Чундилар? Билиги уйланишингизнинг яна бир энг катта томони борки, сиз аптекага умуман кирмайсиз. Шунақа тарафи бор, ҳозир катта пул кетяпти. Энди масалан, ўзингиз айтяпсиз, баъзи-бирга ҳам ўзбек йигити юрак хатлаб, уйланиши қийин. И сиз мана шу нарсани билиб, шу нарсага тайёр бўлиб, баъзи-бирга ҳам шу йўлдан кетгансиз. Афсуслангган пайтларингиз бўлмаганми? Умуман. Йо. Ман ойлайман, мана Худо холоса шунақа инсон пайда бўлади ҳаётимда. Энди нима десам бўлади? Бу спорт билан қанча шуғулланишимни билмайман. Тўғрисини айтсам, эртага нима бўлишини ҳеч ким билмайди. Яратган Аллоҳдан бошқа ҳеч ким билмайди. Мана тўғри юришимни билиб, мана бу фақат спортлигини тушуниб, просто мана қўллаб-қувватлайдиган одам бир кун келиб топилишига мен ишонаман. Ўша оқотдаги шаҳзода келяпти. Йўқ, мен жа шаҳзода демайман, у нормальный одам бўлса. Нормальный пули бўлса, жой бўлса бўлди. Оқмерсда бўлса бўлди. Йўқ, БМВ, у йўқ уже шаҳзодами, шаҳзодамасми, қизиги йўқ. Ўзлари кейин шаҳзодага айлантириб олганлар. Хўп, ўша соҳа бўйича саволларга давом этмоқчиман. Мана шунақа қоматга келиш учун шунчаки машғулотларни ўзи камлик қилади. Албатта. Уколлардан, турли хил дори воситалардан кўп фойдаланишади. Бўтқалардан дейлик, масалан, тўғрими? Бу қанчалик фойдали ёки зарарли? Бу ҳақда жуда кўп саволлар бор, жавоблар ҳам бор. Лекин сиз мана шу соҳани мутахассис сифатида нима дейсиз? Именно аёллар организми учун сиз ҳозир айтган бўтқа деётган нарсаз, бу оддий протеин. Протеин бу бизнинг манба, ёш болаларимизга берадиган нан, ҳаммамиз биламиз, кашала бор, сувга аралаштириб ичадиган. Бу оқсил. Уни ичида ҳеч қандай химикат нарсалар йўқ. Наоборот, бизнинг ҳозир ичётган газированный напитқларимиз ана, кола, фанта, суқлар ичамиз-ку, мана шулар зарар. Протеиндан кўра. Чунки протеин бу Бізі ұны нымы үшін істимал қылшымызы керек деген нәрсі. Спорт бұлан шуғыламаткен пайтымызды біз әні мүшекларымыздан азықландырышымыз керек. А мүшекларымыз фақат оқсыл бұл азықландырылады. Уның үшін бізі мүшекларымызға етерлі бөген оқсыл үшін фақат тұхым екі, тұворк екі, көш емейміз күш. Шүнші мұқтардығы көші, шүнші мұқтардығы Қарқыл фүкусті дан қылынген, шоколадланы фүкусі, бананланы фүкуслардан қылынген, одды коктейл ічамызда көйманы, милк шекілі. Үшінақа фүкустегі одды оқсыл. Оны просто көшіладан, башқадан, оламейдеген, чисті, тазы оқсылымызаны бізі емін әсілер шу бұтқа дөткен протеинна оламыз. Күллік рациондан оламайдеген, етмайдеген, етмейдеген оқсыл. Ямеймізді, ұжы бүнчі оқсылы ямейм. Күллер чі? Уколлар бу стероидлар дейлади. Стероидлар бу ўзи
спортсменлар учен яратылган нәрсә эмас. Бу гормонлар, гормон ростлар дейләде бу нәрсәләр. Бу нәрсәләр үзе кәсәллек өчен, қанақа кәсәллек, мәсәлән, авария булган яки берәрта бер катырак операция булган, аны сүекләрдән яки нимәсе булады, восстановление бар күм аны. Тикләнеш кыен булган бемарлыгы докторлар тарафыннан бирелгән стероидлар бу. Ләкин бу стероидларның башка тарафы һәм бар. Агар бу стероидларымыздан инде мен бу кимгә бу нәрсәдән файдаланыйлар димеймен. Юк. Чөнки билеп-белмәстән турып, мәсәлән, бер дарыны һәм баш авырык дарыны һәм натуры ичеп куйсак, бу башымызга дары безгә файда булмыйды ки, бу зарар булышы мөмкин. Ошаның өчен бу нәрсәне менә именно спортивный добавкалар диймиз без. Кошымчалардан файдаланыштан алдан әлбәттә үзегезне тренерыздан яки мурабиездан сорашыгыз керек булады. Буны нималыгына, сез организмы нимә өчен кирәклегенә и бу сезгә организм нимә бирәди ки, кайсы тарафтан файда ки, кайсы тарафтан зыянлыгын билеп турып, кин кылыш керек. И әлбәттә мурабийне анақасы болады. Мен дейді күзәту арқасында. Көрсәтмәләр арқасында. И киген бұл стероидлар, мен етіп өтіп кетемін, осы нәрсені көпшілік қардам адасады. Оддий хаятта яшайдыған, просто качок болмақшы болған балалар үшін керек емес. Стероидлар, енді бұл тоқшасы кеп кету, шанчы етіп өтіп кетмақшымын. Основной бодибилдерлар, яғни қатты мүшекілерін қаттылаштырадыған, именно шу спорт болан профессиональный шұғылланадыған балалар үшін керек, еркейлер үшін. Асынан, енді айолларын пайдаланшады бұл нәрседен. Тоғыр дозыда қабыл құсы бұл яман нәрсе емес. Лекен бұл нәрсені қабыл құлыш өзінің мұддаты бар, өзінің дозировкасы бар, өзінің бұл нәрсені ұндан кеген тозыланадыған жайы бар. Бұны ел ұрғылар жүдейім көп. Бұл нәрсені қылыштан алдын, албатты полностей организм, әгер сіз спортсмен болсыз, организмізді полностей бізді тексереміз. Бізді мәне рак, яки бірар бір өсімтәге, яки бірар бір организмімізді де кәсәлліклеріміз рыважланышыға майыллік болмаған халда, әгер организм сағлам болсек, бұл нәрсені, бұл нәрсеге қаршы болған көрсетмалар болмаған тағдырдагіні, доктор білен, мұрабби білен келішкен халатты, оларның күзәту астында қылынадыған, жүдейім, аккуратны қылынадыған нәрсе. Бұны ұшаның үшін oddiy bolalarga yoki qizlarga umuman tavsiya qilmayman. Chunki bu narsani noto'g'ri qilib qo'ydigan bo'lsangiz, sog'lig'ingizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Juda ham katta zarar beradi. Agar noto'g'ri qilsangiz. Biz tavsiya qilamiz shunchaki uy sharoitida bo'lsangiz ham sport bilan shug'ullanishni. Da, uydagilarga qanaqa bir mashg'ulotlarni ko'rsatib bergan bo'lardingiz? Hozir mana sizga shunaqa imkoniyat bermoqchimiz. Ман машғулат көрсет бершім көп қыласман білам бірге. Мама, көнеді амын. Сініп кетәділер де? Йо-йо-йо, яқшы нәрселерден қыламыз. Майлы. Мархамат. Келі. Мен сәл четірақ көрсіп тұраман. Хош. Ман, енді сәл қарыған ман десам болады сізді. Йо, жүдем, қалы яшсіз, қамат дезем жүдем чыралы. Шөн чүйсчем ұялмастан. Кәнтарлиіні яқмай. Спаны яқмай. Қарай, бірінші орында спорт білін шұғылан өткен пайтымызды қаматымызды, яғни қадымызды торушаш. Көпчілі қызларымыз, өкі даже боларымызды спорт білін шұғылан өткен пайтты көдесіні қардайманы. Бүкчейі, ноторы тұрып, беллерін ноторы үшілегенінің сабапыдан қарқыл кәсәлілігіні өзлеріге үшіліп олышады. Бірінші орнышты қардайым спорт білін шұғылан өткен пайтымызды да көдамызан тік тұтамыз. И тоғыры нафас алышы органшымызы керек. Бұ жүдейім, мәтсе болады, мұхым спортта. Чүнкі базығы машықларымыз бар ки, ұй машықлады тоғыры нафас алып, тоғыры чықаршымыз бұ организміз үшін жүдейім мұхым рол ойнайды. Ұшаның үшін, келін бірінші оддий бадан тәрбиеден башлаймыз. Майлы. Растяжка, бізан тілді енді растяжка дейді, тренировкадан алдын бадаларымыздан қыздырып алыш. Мүшеклерімі қыздырып алыш. Да. Майлы маш түрлі сәл сұрып қойсам. Сам сәл сұрып қойсам, сізге сәл көп. Ана фитнес-челей көп про жой керек болады. Пространство керек болады. Фитнес-че болышам бір муамма екенде көп жой керек. Оза асылды келейләні ринге тәкліф кілейді, тоңшыға өтірсен болады. Болады. Кім өтшілей, кім өттанық? Анық. Мантан оламанды. Келелі, бірінші машғулатымызды, бізді де приседания деп аталады, өзі good morning, бұлаге сәл қылышлары қиын болғаным үші, сіз болмасын тамаша құтыра қалай, кейінгі сапар сіз білін спорт кейінді болғаныңызды, сіз білін машыны бәжерамыз. Бірінші машғымыз good morning, бұл бел қысымларымызан, ойо қысымларымызаны
qizdirib olish uchun kerak bo'ladigan mash. Buning uchun biz oldiga egilamiz. Oyoqlarimizni bukmaymiz. Oldiga egilamiz, gavdamizdan to'g'rishgan holatda va o'tiramiz. Xayrli tong mashg'uloti. Da. O'zbekchasiga aytganda. O'zbekchasiga xayrli tong. Bu juda ham mashhur mashg'ulot. Bu narsani ko'pchiligimiz internet sahifalarida ham ko'rganmiz. Bu bellarimiz uchun va oyoq qismlarimiz uchun i ayniqsa qizlarimizni eng kerakli. Hozirgi kunda moda bo'lgan. Rasmlarga tushadi. Bo'ldi, aytmasangiz ham bo'ladi, hamma tushundi. Persklarimiz uchun mana shunaqa deb ketamiz. Shaftolalarimiz. Bu mashqimizni ertalab 10-12 martadan 3 marta 3 patxo deymiz biz. Qaytarib borsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingi mashg'ulotimiz endi qo'llarimizni ishlatib olamiz. Endi siz qo'shilsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz. Qo'llarimizni to'g'ri ko'taramiz. Ko'taring. To'g'ri. Biram endi ko'zimizdan oldiga uchun ko'taramiz. Qo'llarimizni bittadan tepaga ko'taramiz. I aylantirib tushiramiz. Bu yoqgacha. Ketdik mana. 1 2 3 4 5 İkinci kolumuzda da. 1 2 3 Ne kılışı bilmiyim ben. 4 Yaxşı qotdi. 5 Orqaga, oxirgisi. Bu qaysi mushaklarga foydali? Bu hozir mana yelka qismlarimizga grudnoy mushak ham deymiz. Mana mana bitta yelkadan ko'krak mushaklariga o'tish joyi va kurak qismlarimizga. Ko'pchilik insonlarda hozir chunki kurak albatta. Albatta, ko'pchilik hozirgi kunda ishda o'tirganimizda yoki televizorda, telefonda o'tirganimizda ham bunaqa bukshayib o'tiribmiz. O'shani ham to'g'rilashimiz uchun bu kerak bo'ladi. Ikkinchi mashqimiz. Qo'limizni olamiz, mana to'g'riga. Ushay mana mana tezroq. I tortamiz. Ko'zingizni to'g'ri ushlang, boshingizni to'g'ri. Qishib qoldimi? Yo'q, normal. 1 2 3 qo'yib yoramiz sekin. Ikkinchi qo'limizni. Voy mazza. Qaysi mushaklar sortilgan hisob? Voy mazza. Voy mazza. Bo'ynim og'riydi chunki mana sportda baribirga ham hamma turi ham har xil mana shu umurtqadagi kasalliklarga ham foyda, to'g'rimi? Mana shu umurtqaga ayniqsa foyda bo'ladigan qandaydir maxsus mashg'ulotlar ham bormi yoki mana shularning o'zi yetadimi? Yo'q, bularning o'zi конечно yetmaydi. Bu endi bu hozirgi ko'rsatayotgan mashg'ulotlarimiz bu faqat sport bilan shug'ullanishdan oldingi bo'lgan qizdirib tanani qizdirib olish mashg'uloti xolos. O'shaning uchun bu narsalar bizga yetmaydi. Hozir qo'limizni aylantirib chiqqanimiz kurak qismlarimizni, yelka qismlarimizni mana yaxshilab qizdirib oldik. Mana sezayotgan bo'lsangiz mana shunda harakat qilganda og'rimaydi. Sport bilan shug'ullanayotgan paytda vest ko'tarishdan yoki biror bir inventarlardan foydalanishdan oldin badanimizni sal qizdirib olib, shu narsaga to'g'irlab olsak, o'shanda hech qanaqa jarohatni bo'lmaydi. Qisman hozir uy sharoitida shug'ullanish bo'lgan mashg'ulotlarning bir qismi ko'rsatildi mehmonimiz tomonlaridan. Ana endi biz ularni boshqa qirralarini kashf qilishga harakat qilib ko'ramiz. Monitorda siz bilan birgalikda hozir dance karaoke bo'lib o'tadi va siz esa endi o'zingizni egallaysiz. Men esa katta sahnaga, ringga chiqaman va birga bir loyihasidan haqiqiy hozir boshqacha ko'rinishi bo'ladi. Yo, mana hozir Sardor o'yinni boshlashdan oldin yana bir savolim bor edi, bilaman. Sizga ko'p show biznes vakillari shogird, to'g'rimi? Baribirga ham siz ularni bilasiz ishlaganingizdan keyin. Yo, ko'pchilik emas, bitta. Bitta. Da. A, demak. Bu Nisa Rizayev. To'g'ri. Yaxshi shug'ullanadilarmi? Yo, endi boshqa qizlar ham kelgan. Boshlovchilar, boshqalar. Endi ular mana bir-ikki oy shug'ullanishim, shu men boshqa zalga o'tib ketganimdan keyin ular boshqa zalda qolib ketishdi. Munisapam endi ma'ularni как опадей, ортодей ана қилганим учун улар билан не то, что фақат залда тренер ёки анақа эмас, мураббий анақа эмас, ученица эмас де, улар билан просто яқин инсон, дугона. Дед, энди дугона дей олмайман, чунки мен улардан анча кичкинаман. Сингл, опа сингл. Да, опа сингл. Сизга ўзи қайси аҳамият, қайси жиҳатларга аҳамият берасиз? Мана кўрсангиз, масалан, келяпти сизга бирор-бир қиз, шогирдликка олинг, мен устозлик қилинг. Лекин кўряпсиз, ҳаракат йўқ.
Faqat shunchaki go'zalligi uchun kelib rasmga tushib ketish uchun. Yo'q, unaqa qizlarni men umuman olmayman. Chunki menga kelayotgan qizlarni o'zi hammasi biladi. Men qanaqa trenerligimni. Men hammaning oldida o'sha men haqimda gap chiqib ketgan dunyodagi eng qattiqqo'l trener. Juda, bu juda yaxshi. Chunki men birinchidan o'zimni hurmat qilaman va o'zimni endi ozmi ko'pmi el yurtni oldida uje men ham sportsmenka ham trener deb tanilganimdan keyin men reputatsiyamni buzgim kelmaydi. Qanaqadir bir faqat rasmga tushish uchun kelgan qizlar bilan yoki biror bir mijoz bilan. Men hammaga aytaman. Gap faqat sizni kelib ketishingizdan emas, boshqada emas. Menga sizdan rezultat kerak. Natija. Da, natija kerak. Agar siz men qilayotgan narsa, men sizga aytayotgan narsalarimni bajarmasangiz, masalan, to'g'ri ovqatlanmasa, men bu mashg'ulotni qiling desam, uni qilmasa, voy, voy, qila olmayman deydigan bo'lsa, men aytaman. Yaxshi qiz, biz siz bilan kelisha olmadik. O'zingizga iltimos boshqa trener toping, chunki men bunaqa yengil qaraydigan sportni men chunki juda ham yaxshi ko'raman. Bu narsa uchun men ana jonimni berib shug'ullanaman-da. Bunaqa murabbiylar to'g'risini aytsam kam ham daje. Ana faqat pulini olib 5 marta kelsa kelmasa, ha, bo'pti, xo'p deb treningga qildira olmayman. Ha, menga bunaqa narsa umuman to'g'ri kelmaydi. Men uchun qattiq qo'l, men juda ham qattiq qo'lman. Aytganimni aytib, qilganimni qilish kerak. Bu narsani qila olmaydigan bo'lsa, men просто u Xayr. Sizga katta rahmat, Guljahon. Sizni ko'rib xursand bo'ldik. Nima desam bo'ladi, karantinda uyda zerikib o'tirgan edim. Nastroyenlarim ko'tarilib, nima desam bo'ladi. Hayotga qiziqish yana uyg'onib ketdi dedi-ku. Albatta, men bunaqa ko'rsatuvlarni yoki shunaqa ko'ngillarni nima desa bo'ladi. Ko'ngilochar anaqalarni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'rsatuvlarni juda ham yaxshi ko'raman. I sizlarni taklif qilganingiz uchun juda ham katta rahmat deyman. Siz bilan tanishganimda va siz bilan tanishganimda juda ham xursandman. Biz ham bundan buyog'iga ham hali ko'rishamiz, ko'p ko'rishamiz degan. Xudo xohlasa sizga ham kelganingiz uchun kattakon rahmat. Ko'rib xursand bo'ldik. Bizni ham kayfiyatimiz ko'tarildi. Ayniqsa men tomosha qilganimda, harakat qilganimda emas. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Siz nimani ko'rib, siz haqiqatan ham motivatsiya uyg'onyapti. Men ham balki sport bilan shug'ullanarman endi. Balkim. Sizdan ham keyin nima kuchli bo'lib ketarman. Keyin kuch sinashamiz. Qiladi-ku, kichkina tabiatda. Biz kuch sinashamiz, bular hakamlik qiladilar. Yana bir marta kelib mehmonga. Shaxsan sportchi sifatida shaxmatni juda ham yaxshi ko'raman va biz shug'ullanib ketamiz.